Markaziy Osiyodagi ko'hna yodgorliklar ichida Samarqandning qadim tarixidan hikoya qiladigan nodir bir manzil bor. Uni Shohizinda deydilar. Shohizinda Afrosiyob xarobalarining janubida joylashgan. Bobo quyoshni xuddi yelkasida tutib turganday ko'ringan bu muborak qadamjo zarrin nurlar bilan sirdosh. Sharq ustalarining naqadar salohiyatli bo'lganligini, ularning nozik didini, bir so'z bilan aytganda hunarmand bobolarimizning barcha sir sinoatlarini birgina Shohizinda misolida ko'rishingiz mumkin. U ertaklar olamidan qolgan ajib bir yodgorlikka o'xshaydi. Shohizindaning tarixi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning amakkivachchasi sahoba Qusam ibn Abbosning nomi bilan bog'liq. Ziyoratgohga kirishda Qusam ibn Abbos xulqi va tashqi ko'rinishi jihatdan menga o'xshaydigan shaxslardandir degan ishonchli hadis yozilgan. Qusam ibn Abbosning maqbarasi, ziyoratgohi va masjidi 11-asrda qurilgan. Mo'g'ullar istilosi davrida vayron qilingan ziyoratgohni Sohibqiron Amir Temur qayta qurdirgan. Bu hasham va ulug'vorlik Sohibqiron saltanatining naqadar qudratli bo'lganligini yana bir karra yodga soladi. Imom Buxoriy, Ibn Hishom, Balozuri, Tabari singari yirik ulamolar va tarixchilar qoldirgan ma'lumotlarga ko'ra, maqbarada yotgan ulug' sahoba Rasulullohni yuvishda qatnashgan. Bu zot janobi payg'ambarimizni qabrga qo'ygan va muborak qabrdan eng oxirida chiqqan. Shuning uchun ham Qusam ibn Abbos payg'ambar alayhissalomni oxirgi marta ko'rgan sahobadir deyiladi. Manbalarda aytilishicha, Qusam ibn Abbos o'zining butun hayotini islomga bag'ishlagan. Sohibqiron tomonidan yasatilgan qabrtoshda shahidlarni o'ldi demang, ular tirikdirlar degan oyat yozilgan. Ulamolar Shohizinda, ya'ni tirik shoh degan nomga afsona emas, balki mana shu oyat sabab bo'lgan deyishadi. Qabrtosh 5 pog'onadan iborat bo'lib, u islomning 5 ta arkonini ifodalaydi. Ziyoratxonaga kirishdagi yon devorda, chillaxona tepasida kuygan ustun bo'laklariga ham ko'zingiz tushadi. Sohibqiron Amir Temurning farmoniga binoan qayta qurilgan majmuaning devorlari orasiga bu ashyoviy dalil 11-asrda qurilgan maqbara ayvonining ustunlaridan qolgan yodgorlik sanaladi. Maqbaraga kirish eshigi ham nodir san'at asaridir. Eshikning bir tabaqasida jannat eshiklari faqirlar uchun ochiqdir. Ikkinchi tabaqasida Alloh rahimli bandalariga rahimlidir degan yozuvlar bor. Eshikning nodirligi undagi fil suyaklari yoki uning tilla zulfida emas, balki go'zal naqshlarida. Uning naqshlari 3 qavatdan iborat. Eshik Amir Temurning 1404-yildagi farmoniga binoan Said Yusuf Sheroziy tomonidan 1 yil davomida yasalgan. Unga eshik yasalgan yil
va ustaning ismi sharifi o'ziga xos tarzda muhrlangan. Bu naqshlar islom me'moriy yodgorliklaridagi bebaho durdonalardir. Nainki maqbaralar, shuningdek ularning har bir qarichida san'atning nodir mulkini ko'rasiz. Majmuaning sir-sinoatlari ham tashqi bezaklariga, ham ichki bezaklariga shu qadar ustalik bilan yashirilganki, bular donishmand sharqning hassos quvvai hofizasini esga soladi. Bular sayyohlarda katta ta'sirot qoldiradiki, bu bejiz emas albatta. Ustalar majmua devorining kaftdekkina joyini bezash uchun ham oylab vaqt sarflaganlar. Ular obida uchun umrlarining ma'lum bir qismini sarflagan xolos. Holbuki o'sha hunarmandlarning umri bugun obidalar umri bilan tengdir. Maqbaralarning moviy gumbazlari va moviy rangdagi go'zal naqshlari osmon va uning baland tomiga ishoradir. Ba'zi mutaxassislar bu naqshlarni toshda qotib qolgan kuy deb izohlaydilar. Ayrim ziyolilar esa bularga tikilib xalqning hali kuylanmagan dostonlarini tinglash mumkin deyishadi. Bu ajib nafosat g'arbga emas, aynan sharqqa xos. Manbalarda keltirilishicha, majmuaning yuqori qismida joylashgan Tumanoqo maqbarasidagi ichki bezaklar insonning tabiat va koinot bilan uyg'unligini ifodalash maqsadida ishlangan. Majmuaning o'rta qismida yuqori qismiga olib chiqadigan yo'lak bor. Bu Shohizindaning qadimgi yo'lagi. Qadimshunoslarning aytishlaricha, mana shu yo'lak va uning atrofida Samarqandning miloddan oldingi tarixiga oid ko'plab ashyoviy dalillar mavjud. Shohizinda nafaqat o'rta asrlardan, shu bilan birga milodning dastlabki yillaridan ham hikoya qiladi. Arxeologlarning ma'lumotlariga ko'ra, 3000 yillik tarixga ega bo'lgan Samarqandning o'tmishdagi buyuk madaniy qatlamlarini Shohizindaning har bir qadamida ko'rish mumkin. Bu yerdan milodning dastlabki asrlari va ilk o'rta asrlarga oid inshootlarning qoldiqlari topilgan. Shohizinda nafaqat arxeologik nuqtai nazardan muhim sanalgan obyekt, u birinchi navbatda qurilish tarixiga ko'ra yer yuzidagi eng noyob
madaniy meroslardan biridir. Mutaxassislarning e'tirof etishlaricha, ziyoratgohdagi 15-asr boshlarida qurilgan Tuman Oqo va Shirinbeka Oqo maqbaralari Sharq me'morchilik san'atini yangi bosqichga ko'targan. Shirinbeka Oqo maqbarasidagi naqshlar G'arbu Sharqda misli ko'rilmagan noyob hodisa bo'ldi. Bu betakror usul me'morchilikda o'zidan avvalgi usullarni siqib chiqardi. Maqbaraning derazalari quyoshning turli holatlariga ko'ra o'rnatilgan bo'lib, uning ichi xuddi chiroq yoqilganday yorishib turgan. Naqshlarda jilva qilgan nurning sinishi barobarida vaqti bilan geometrik shakllar hosil bo'lgan. Shohizindada Sharq me'morchilik san'atini yuksak cho'qqiga ko'targan islomiy naqshlardan tashqari xattotlik san'atining ham asl namunalari mavjudki, bu boshqa yerlarda uchramaydi. Mana bu yozuvni ham biz gul deb o'ylaymiz. Mutaxassislar esa uni usta faxriyning amali deb o'qiydilar. Shohizindaga dunyoning turli davlatlaridan tashrif buyurishadi. Lekin qizig'i shundaki, sayyohlar orasida bu yerga qayta kelayotganlari ko'p uchraydi. Birinchi marta kelganlarning ko'pchiligi esa yana bir bor kelishni maqsad qiladilar. Chunki bu obidalarning o'zgacha bir ohanrabosi bor. Shohizinda obidalari ilm asosida tiklangan bo'lishiga qaramasdan, unga bog'liq ayrim uydirmalar ham mavjud. Shulardan biri 40 zina haqidagi afsona. Zinalarni har sanaganingda har xil chiqadi. Buning sirrini hech kim bilmaydi degan gapda asos bor deb o'ylab, odamlar zina sanaydilar. Aslida esa tepaga chiqqanda sanalgan 40-zina tushayotganingda o'z-o'zidan hisobga olinmaydi. Tushayotganda 39-zinadan boshlab sanashadi. Shuning uchun ham bu zinalar chiqqanda 40 ta, tushganda 39 ta chiqadi. Xullas, zinada hech qanday sinoat yo'q. Ammo shohizindadagi aniq fanlarga oid bilimlar sehri har qanday sinoatdan ko'ra hayratlanarlidir. 1434-1435-yillarda Mirzo Ulug'bek o'g'li Abdulazizxon nomidan shohizindaga olib kiruvchi darvozani qurdirgan. Ziyoratgohda 19-20 asr boshlarida ham imoratlar qurilgan. Darvozadan kirishda o'ng tarafda 1812-1813 yillarda davlat qushbegi tomonidan qurdirilgan madrasa bor.
Chap tarafda esa 20-asrning boshlarida usta Muhammad Siddiq va usta Abdu Zohidlar Amir Husaynning onasi sharafiga yozgi masjidni qurishgan. Bular majmuadagi umumiy shaklning mukammalligini ta'minlagan. Mamlakatimiz prezidentining tashabbusi bilan Vazirlar Mahkamasining 2004-yilda chiqargan qaroriga binoan xarobaga aylanayozgan ziyoratgoh qayta ta'mirlandi. Shohizinda Boqiy Samarqandning bag'ridagi asl javhardir. Hayratlanarli tomoni shundaki, dunyoning narigi chetidagi odamlarning vujud ko'zlaridan yiroq bo'lgan Shohizinda qalb ko'zlariga juda yaqin. Shuning uchun ham bu yerdan sayyohlar arimaydi.